Yerli boqsang elli boqadi degan naql bor xalqimizda. Tumanimizda yerlardan samarali foydalanish maqsadida ezgu niyat va maqsadlar bilan boshlangan ishlar bugun o'zining samaralarini bermoqda. Yuqoridagi so'zlar haqiqatligiga Qalacha mahallasidagi Jafoya massivida issiqxona barpo etib, ayni kunda daromad olayotgan fuqarolarimiz allaqachon tushunib yetganlar. Demak, harakatdan barakat degan so'zlar ham hayotning turli sinovlaridan o'tgan bobolarimizning umr falsafasi ekan. Biz ayni kunda Jafoyaning pastki qismidagi hududdan yer olib, issiqxona barpo etib, sirtqidildan qilayotgan harakatlari tufayli daromad olishga erishayotgan fuqarolarimiz bilan suhbatlashdik. Bugun barpo etilgan issiqxona va undagi ziroatlarga mehr berayotgan Ilhomjon Mamajonov, Farruxjon G'afforov, Aliboy To'xtayev kabi mirishkorlar qilingan harakatga nisbatan munosib daromad olishmoqda. Bu yil 2-yil bo'lyapti. Bu mehnatimiz mana o'zingiz ko'ryapsiz. Nimasini beryapti mana. Biror marta hosil oldingizmi nimadan issiqxonadan? Bu yil 3-chi marta kecha nimasini terdik, bodringlarini terdik. Hosilini? Ha, hosilini bozorga chiqardik. 2-3 kunda mana xudo xolasa pomidorlar ham pishadi. O'zingiz ko'rganingizdek. Harakat bo'lsa, mehnat qilsa hammasi bo'ladi, hammasi mehnatda. Prezidentimizga rahmat shunday sharoitlarni qilib beribdilar. Siyatlari mehnat bilan qotgan xalqimizning asosiy shiori bugun halol mehnat qilish va munosib daromad olish bo'lib qolgan. Agar suv ta'minotidagi muammolar bartaraf etilsa, barpo etilgan issiqxonalarda yil 12 oy mehnat tinmaydi. E'tiborlisi, suv ta'minotidagi muammolar ham bugun tuman hokimligi ko'magida imkoniyat darajasida bartaraf etilmoqda. 63 ga kirdim. Shu faqat dehqonchilik bilan yerda ichida traktorda ishladim, qator orasida ishladim, 40 yil mana shu dehqonchilikda yurib mana issiqxona berishdi. Prezidentimizga rahmat. Mana shunday sharoitlarni qilib berib mana hech kim bo'lmaydi degan joyda mana shu mana bo'ldinglar. Uyimda hali bunaqa bo'lgani yo'q, past yerlarda bo'lgani yo'q. Hammasini negizi mehnat, halol mehnat qilish kerak. Issiqxonalarda bugun pomidor, bodring, karam, turli xil ko'katlar, sarimsoq, piyoz, qalampir, qulupnay, limondan tashqari sabzavotlarning boshqa turlari ham parvarishlanmoqda. Qalachalik Aliboy To'xtayevning so'zlariga ko'ra, issiqxonaga tajriba sifatida kartoshka egilgan va allaqachon hosilga kirgan mazkur ziroatdan tadbirkorimiz mulkul hosil olish niyatida. Kartoshkani 20 fevralda ekkanman. 22-chi ekkanman, hozir mana shu o'yigida mayda xolo-xola kovlaymiz buni. Mana bo'lyapti mana. Bu yerda yolg'on joy yo'q mana. Bugun narsa bu. Demak, harakat qilinsa dasturxon to'ldirish mumkin. Dasturxonni to'ldiramiz, bozorni to'ldiramiz. O'zimizda ham yetadi. Bola chaqa hammasiga qolgani bozorga olib chiqib, bozorni to'ldiramiz. Mehnat qilsa bo'ladi. Ha, bugun berilayotgan e'tibor va o'zlashtirilayotgan yangi yerlar orqali fuqarolarimiz mulk egasiga aylanib, munosib daromad olishga ham muvaffaq bo'lishayotir. Dehqon farzandi bo'lgan mirishkorlarimiz bu yumushni nevara evaralariga o'rgatayotgan bo'lsa, umrining asosiy qismi daromad olish va ruzg'or tebratish maqsadida xorijiy davlatlarda o'tayotgan yoshlarimiz ham bugun oila a'zolari bag'rida yangi yerlarda mehnat qilishayotir. Zotan o'z vatanimizda, o'z zaminimizda mehnat qilib yetishtirgan mahsulotlarimizning ta'mi ham o'zgacha bo'ladi. Chunki unga mehr va o'zgacha muhabbat berilgan. Mana shu issiq mehr va muhabbatga tashna bo'lgan yangi yerlar mehnatkash xalqimizni obod bo'layotgan Jafoya massivi siymosida o'z bag'riga chorlamoqda.